Bo'lasizlar. Nima bo'lyapti bu yoqqa? Go'shtlik nomi bilan shashlikchilar nomi bilan kuchuk bachchalar o'lsin, idishlarimiz ovqatga to'lsin, odamginalar biz tomon bo'lsin. Nima bo'lsa bo'lar. Men odamgina. Mana qara, sen gapiryapman, eshitmayapsan. Nima? Bitta savob ish qilgin, duo qilaman. Pishaklar vodiysiga tashlab qo'y. Yo'q, vaqtim yo'q. Nima qilsam ekan? 5600 beraman desammikin? Pulim yo'q-ku. Hali bu qilganingni Najim og'amga aytaman, duming tuga. Sana hech narsa ko'rmadilaring, haymi? Najim? Kelib qoldi. Tamomsan endi. Tushunmadim. Nima qilyapsan? Bu sen o'ylagan narsa emas, bu konditsionerda suv oqibdi. Anchadan beri oqibdi. Tushunmadim, bu yoqda nima bo'lyapti o'zi? Mani aptimga tushir dedim senga.